Assalomu alaykum. Mening qadrdonlarim. Men sizlarga ham yo'talni tabiiy yo'l bilan davolash haqida ma'lumot beraman. Shamollash va boshqa kasalliklar oqibatida nafas yo'llari yallig'lanadi. Bunday holatda harorat ko'tariladi. Kuchli yo'tal xuruj qiladi. O'ta uzoq vaqtgacha cho'ziladigan qattiq yo'tal ko'k yo'tal deyiladi. O'pka kasalliklarida ovoz yo'qolganda nafas yo'llaridagi xastaliklarni davolashda sholg'om iste'mol qilsa ijobiy natija beradi. Buning uchun sholg'om sharbatiga asal aralashtirib, kuniga 3 mahal 1 osh qoshiqdan ichish lozim. Ana shu aralashmadan 2 tomchidan burunga tomizilsa, burundagi shimshiqlarni chiqarib tashlaydi. Agar odam shamollab juda ham qattiq yo'talsa, behini ichini o'yib, asal solib bug'da pishirib yesa shifo bo'ladi. Behini donaklarini suvda qaynatib, kesel qilib ichilsa, tomoqdagi balg'amni tushiradi. Shivit, ya'ni ukrop ham yo'tal qoldiruvchi sanaladi. Buning uchun bir choy qoshiq shivit urug'ini choynakka solib, ustidan qaynagan suv solib dimlanadi. Shivitli damlamadan kuniga 3-4 mahal ichib turilsa shifo bo'ladi. Abu Ali ibn Sino: Kimki shamollab qattiq yo'talsa, anjir qoqisidan damlama tayyorlab ichiring deganlar. Damlama tayyorlash uchun 50 gram anjir qoqisiga yarim litr qaynagan suv solib, 30 daqiqa dimlanadi. Shu dimlamadan kuniga 4 mahal 1 stakandan ichiladi. Anjir qoqisini sigir sutiga solib qaynatib ichsa ham yo'talga shifo bo'ladi. Nok urug'ini qaynatib ichsa ham yo'talni to'xtatadi. Xalq tabobatida piyozni asal va olma bilan aralashtirib iste'mol qilinsa, yo'talga shifo bo'ladi. Piyoz sharbatini burunga 1-2 tomchi tomizilsa, nafas olish yaxshilanadi. Bodom yog'idan bir kunda 3 mahal 1 osh qoshiqchadan ichib turilsa, yo'talga shifo bo'ladi. Qaynagan sutga bir dona piyozni va chisnokni maydalab to'g'rab solib, yana pishgunicha qaynattirib, ichiga asal solib, kun bo'yi har soatda bir osh qoshiqdan ichib turilsa, yo'talga shifo bo'ladi. Qaynagan sutga sariyog' solib, issiqroq holda ichilsa, tomoqni yumshatib, qirilishini oldini oladi. Yo'taldan holi bo'lishga yordam beradi. Kartoshka ham bronxit yuqori nafas yo'llari shamollaganda shifo bo'ladi. Buning uchun kartoshkani po'stini archimasdan qaynating. Pishgan kartoshkani ezib, bir osh qoshiq o'simlik yog'i, 3 tomchi yod solib aralashtiring. Tayyor aralashmani biror matoga qo'yib, ko'krakdan tomoqgacha yoyib, ustidan biror mato yopib kompress qilinadi. Kartoshka sovigandan so'ng olinadi. Yaxshi natija beradi. Tomoq qichib yo'talsa, buning uchun 1 osh qoshiq tuzga 200 gram qaynagan suv va 2 tomchi yod solib, og'iz kuymaydigan holda g'arg'ara qilinsa, yo'talga shifo bo'ladi. Shifo beruvchi Alloh, salomat bo'ling. Ma'lumotlarim yoqgan bo'lsa, like'ni bosing. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.